Assalamu alaikum aziz dostlar. Sizler bilan doyum gidik Juni Uz kanalı ve menden yangi video. Bu videomuzda kelasi yangi çıkadigan Ultimate kostyum ve yangi kuponlar, bepul kuponlar, yangi skincha, bugün koşulgan skincha haqida gaplashib o'tishga harakat qilamiz. Demak, videonu boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni ve yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. 30 mingga yetishimizga juda kam fursatlar qolyapti. Hozirki video chiqarishimdan oldin qaradimman. Bor yo'g'i 30 mingga yetishimizga 100 dona odam yetishmayapti. Shuning uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yishni, yangi videolarni ko'rish uchun albatta like bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Biz esa boshladik. Yangi Ultimate kostyumni birinchi bo'lib uni treylerini ko'rib o'tamiz. Trailerchasi ham bomba, kostyumni o'zi ham vapshe udarni zo'r, menga juda ham yoqdi. Oldin sizlarga chiqargandim, endi o'yinda ham kiydirib ko'rsatmoqchiman. Mana bu kostyumchamiz jenski personajga alohida o'zgaradi, mujskoy personajga alohida o'zgaradi. O'zini maxsus jesti, ya'ni emotsiyasi bo'ladi, vapshe bomba narsalarga gap bo'lishi mumkin emas. Bu emotsiyacha bilan kartalarda ajoyib TikToklarda videoga olishlaringiz mumkin bo'ladi. Ultimate kostyumimiz bilan ushbu Serebriani Guru deb nomlanadi. O'zi umumiy tematikasi u bilan birgalikda ushbu, demak, hoverboard keladi. Hammasi Serebriani Guru deb nomlanar ekan. Hatto arujasini ham otdi shunaqa M416 cha. Hali buni lobbida ham o'ynatib ko'ramiz. Lekin nimacha zo'r skiniga gap bo'lishi mumkin emas, maxsus emotsiyalari bilan birgalikda shunchaki super tarzga keltirilgan. Menga dem yo'qdi bu narsa. Demak, o'yinda mana bunaqangi ko'rinishga ega bo'ladi. Birinchi Cheerparkda ko'rsatib o'taman albatta. Cheerparkda buni qarang. Nimaga ham lobbilarizga qo'ygan paletlaringizda ham o'zini maxsus emotsiyasi, o'sha animatsiyasi bilan birgalikda turadi ushbu arjani. Osha nima o'zingizni inventarizga qo'yib qo'ysangiz zo'r ko'rinar ekan, menga vapshe yo'qdi. O'zini animatsiyachalari bilan dahshat ko'rinadi. Kostyumni ham animatsiyalari bor. Masalaga birinchi rasmini ko'rgan paytimda o'zida animatsiyalar bo'ladi deb aytgandim. Mana animatsiyalar bilan birgalikda chiqarishdi. O'yinda ham dahshat fizika normalni berilgan, sochlari ham cho'tki qimirlaydi. Menga juda ham yoqdi bu narsa. Jenski personaj uchun alohida kiyim o'zgaradi, mujskoy personaj uchun esa alohida kiyimlari o'zgarar ekan. Yaxshi. Nimaga mujskoy personajga soqol paydo bo'ladi? Agar jenski personajga qo'yadigan bo'lsangiz, soqol yo'qolib qoladi. Razrabochiklar ana shu narsalarga alohida e'tibor berganidan xursandman, chunki oldinlari bilasizlar, jenski personajga mo'ylov, soqol bir balola qo'yib tashlasa bo'lardi. Endi bu kostyum bilan o'sha narsalarni olgan bo'lsangiz, u narsalarni qo'ya olmas ekansiz. Demak, birinchi o'rinda men bu 90% lik skidka haqida gaplashib o'tamiz. Skidkani, kostyumini keyinchalik ko'rib o'tamiz. Hozir birinchi bo'lib u bilan beriladigan kuponlar haqida gaplashib o'tsak. Birinchisi, ushbu kostyumni biz olishimiz kerak bo'ladi. Uni evaziga bizga ushbu sabitiya uchun bitta kupon tekinga beriladi. Papalnenya qilmagan bo'lsangiz, papalnenya evaziga ham kupon olishlaringiz yodingizda bo'lsa kerak. 5ta klassik match solo o'ynasalaringiz ham bo'ladi, bez rank o'ynasalaringiz ham bo'ladi. Ushbu kostyumni kiyib olishlaringiz kerak bo'ladi. O'sha evaziga, demak, sizlarga yana bitta kuponni berishar ekan. 10ta match klassik o'ynasalaringiz yana bitta kupon. Ushbu kostyumni kiygan holatda
bu yaxşı albatta, bunaqa kuponlarını cüdyan tekinge verişyapti. Şu kostümünü kiyip, önte kill kılışızge doğru keladi. Klasikada, klasikski maçta önte kill. Va 5 ta komanda bilan, ya'ni duo yoki otryad bilan, ya'ni squad bilan siz ushbu nima kostyum kiygan holatda o'yin o'ynasangiz, demak 2 ta kuponni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Kostyumni o'ziga o'tamiz. Bu kostyum demak 1.5 ming UTC'dan 90% lik skidka bilan birgalikda 150 UTC evaziga bizga taqdim etishar ekan. Bu albatta juda ham ajoyib narsa. Kostyumchi zo'r, ya bo'lishi mumkin emas. Kimga 150 UTC bo'ladigan bo'lsa, bemalol ushbu kostyumni olib, katkalarini, gazini berishingiz mumkin bo'ladi. Aytgancha, bizda ushbu serverani kostyumimiz, ushbu ultimate yoki ultimate kostyumimiz bizga 27-yanvar kuni qo'shiladi o'zimizda global PUBG ga. Qolganlarga ham shu bilan birgalikda kirib keladi. U Vietnam versiya, Tayvan versiya, Koreyski versiya, global versiya birgalikda bir kunda qo'shiladi, menimcha adashmasam. Xo'sh, 27-yanvarda demak ushbu ultimate yoki ultimate kostyumimizni kutib qolamiz. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda eng so'nggi yangiliklari bilan chiquvchi kanal Joni Uz kanali albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'lasiz.